Tezkor xabar. O'zbekistonda ob-havo qanday bo'ladi? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan xabardor bo'lish uchun podpisatsiya va layk tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. O'zgidromet xabariga ko'ra, 24-26 yilda O'zbekiston hududiga Eron hududlaridan issiq havo kirib kelishi hisobiga havo harorati ko'tarilishi kutilmoqda. Ushbu kunlarda havo harorati iqlimiy me'yordan 4-6 darajaga yuqori bo'ladi. Kunduz kunlari havo +40-43 darajagacha, janubda va cho'l hududlarda +45-46 darajagacha isiydi.